Yaxşıyam şunaqa energiya, salomda ham shunaqa energiya. Xo'p, bugun bizani Aqlboy guruhimizga diplomlarimiz bor. Rahmon va Muslimaxon. Keling. Yaxshi o'qiganlari uchun marhamat. Yaxshi o'qing, xo'shmi? Xo'p, navbatdagisi Tolibjonov Timur. Malades. Bizani eng aqlli, eng a'lochi o'quvchimiz Temurjon, tabriklaymiz. Ajab, dalil. Oh. Mana. Yaxshimi? Tabriklaymiz. Ajab, Mumtoz begim. Yo'qlar. Berib qo'yamiz. Ahmadjonova Solihaxon. Bizani aqlli qizimiz. Qani bugun ro'molimiz yo'q-ku? Tabriklaymiz. Muhsinov Ulug'bek. Kimsiz? O'qishda qanday? Alifbe tugadimi? Ha? Kitobni o'qiyapmizmi? Malades. Tabriklaymiz. Ergashova Xanifaxon. Keling. Tabriklaymiz. Abduhamidov Sherozbek. Yo'qmi? Unga tabriklaymiz. Mustafa Jo'ra. Sizni alohida ajratib turadigan yigitimiz. Tabriklaymiz. Shohjahon. Tabriklaymiz. Sizlar eng a'lochilardan bo'lasiz. Yaxshi o'qing. Yaxshi o'qing. Rahmon va Mubina. Yaxshimisiz? Muborak bo'lsin. Eng kichkina o'g'limiz. Yaxshimisiz? O'qishda bo'lyaptimi? Nimani o'rgandingiz? Ko'paytirish jadvalini bilamizmi? Tabriklaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Ibrohim Sarbarbek. Qanaysiz? Yaxshimisiz? Tabriklaymiz. Qudratullayeva Hanifa. Ey, bobochka chibi. Shu bizani erka toyimiz. Qanday? Yaxshimi? Tabriklaymiz. Endi yana ham aqlli bo'lib, yana ham yaxshi baholada o'qiydi, xo'pmi? Ha! Tabriklaymiz. Tabriklaymiz.